Bo'lganim apuletunda kundalik yetti yosh qidiraman ilosh pulni ketidan yugurmaganman lekin mani ishlagim kelmaydi tekundan tekundan kesadiman ishlarim normalyok o'ylaman osha bor oshirik ashilok pulni jova qancha ko'p bo'lsa shuncha kam bu kam pul kerak emas odam bormikan tanimanga ko'rsatin pul jarab jarab pulni jiring jiring aqchadan bering bo'lmasa kechiring pul jarab jarab pulni jiring jiring aqchadan bering Jarak-jarak mula jiring-jiring Akçadan verin konusu geçirin Kul jarak-jarak mula jiring-jiring Akçadan verin Oh baby baby Yoksa hop my knee Can send them home Sonra you're only Oh baby baby Yoksa hop my knee Can send them home Sonra you're only Yoki maqdordanmas, o'zi hisob kitobli do'st ayrilmas Prosta bexosdan yo'qolmasin Oqibat yaqin munosabat do'stim baraka top Yoni mani mani xani mani adagani xanim yoni nada so'ki ros Mani pullarimni ko'z ou Davay suda qancha ko'p bo'lsa shuncha kam bu kam pul kerak emas odam bormikan Pul jarab jarab pulni jiring jiring Aqchadan bering bo'lmasa kechiring Pul jarab jarab pulni jiring jiring Aqchadan bering Jarak-jarak mula jiring-jiring Akçadan verin konusu geçirin Kul jarak-jarak mula jiring-jiring Akçadan verin Oh baby baby Yoksa hop my knee Can send them home Sonra you're only Oh baby baby Yoksa hop my knee Can send them home Sonra you're only Jarak-jarak mula jiring-jiring Akçadan verin konusu geçirin Kul jarak-jarak